sizga tavsiya etamiz. Moskva Toshkent, Sankt-Peterburg Toshkent va chegaralarga kirib chiqish xizmatidan foydalanishingiz mumkin. Xizmatlar sifatli va a'lo darajada. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz tomoshabinlari va ushbu videoni ko'rib turgan aziz muxlislar, siz bilan Jamshid Naimov, 24 soat TV kanali. Azizlar, o'tgan safargi videomda aytgandim, 1000 ta klass yig'ilsa shu videomizni ostiga keyingi videolarimizni chiqaramiz deb va'da bergan edim. Bu o'sha videomizdagi deyarli 2000 ta klass yig'ilibdi. Rahmat sizlarga. Mana shu e'tibor bilan mana shu videorolikimizni tomosha qilib, o'z vaqtingizni ayamay klass bosib qo'yganingizga biz bu narsadan yanada zavqlanib, bu klassdan bizga daromad kelmaydi, lekin biz qilayotgan ishimiz kimgadir foydasi tegyapti ekan degan nima desam, bir ishtiyoq bilan biz shu videorolikning davomini chiqarishga harakat qilamiz azizlar. Xo'p, mana misol uchun bugun men sizlarga narxlarni aytib o'tmoqchiman. Bu narxlarni mana hozir aviakassadan yuborishgan. Hozir bemalol bir-bir sizlarga aytib o'taman. Azizlar, yana bugungi men sizlarga aytadigan narxim, ya'ni bugunga tegishli, agar bugun sotib olsangiz, shu kunda bu narxlar bor, lekin ertaga bu narx bo'lishi mumkinligi fakt emas. Azizlar, unda boshladik. Ha, yana bir narsa, aviakassa soat 10 dan kechki soat 7 gacha ishlaydi. Shuning uchun 7 dan keyin telefon qilib yoki 10 dan oldin telefon qilib ishlamayaptiki degan kommentariyalar yozishlari shart emas. Chunki hozir ham aytib o'taman, aviakassa soat 10 dan 7 gacha ishlaydi azizlar. Bo'pti, unda boshladik. Moskva Toshkent yo'nalishi bo'yicha 29-chi sana, ya'ni ertaga 19 ming rubl bilet. Moskva Toshkent yo'nalishi bo'yicha 30-31 sanalarga 18 ming rubldan bilet. Va Moskva Toshkent yo'nalishi bo'yicha 6-chi sanadan to avgustning oxirgi sanasigacha 17 ming rubldan bo'lar ekan. 15 ming rubldan ekan, adashman. Xo'p, Moskva Farg'ona yo'nalishi bo'yicha 3-chi sanadan to avgustning oxirgigacha 16 ming rubldan va Moskva Buxoro yo'nalishi bo'yicha 29-dan to avgustning oxirgi sanasigacha 15 ming so'mdan, Moskva Samarqand yo'nalishi bo'yicha 1-chi sanadan to oxirgacha 16 ming so'mdan ekan bilet narxlari. Azizlar, endi O'zbekistondan Moskvaga bo'lgan biletlar narxini adilini chiqaramiz. Nasib bo'lsa ertaga albatta kutib qoling videomiz davomini. Va mana bu ekraningiz pastida ko'rib turgan aviakassa raqamiga qo'ng'iroq qilib bilishingiz mumkin batafsil ma'lumotlarni. Azizlar, qaytarib o'taman. Moskva Toshkent yo'nalishi bo'yicha erta va inningga 19 ming-18 ming rubldan va 2-chi sanadan to 5-chi sanagacha Moskva Toshkent yo'nalishi bo'yicha 17 ming so'mdan va 6-chi sanadan to avgustning oxirigacha Moskva Toshkent yo'nalishi bo'yicha 15 ming so'mdan, Moskva Farg'ona yo'nalishi bo'yicha 3-chi sanadan to 31-chisigacha bo'lgan reyslarning narxi 16 ming, Moskva Buxoro yo'nalishi bo'yicha 29-dan to 31-gacha bo'lgan sanalarga 15 ming, Moskva Samarqand yo'nalishi bo'yicha esa 1-dan to 31 avgustgacha bo'lgan oralig'ida 16 ming rubldan. Bu narxlar bugunga tegishli, ertaga narxlar o'zgarishi mumkin, arzon bo'lishi mumkin, qimmat bo'lishi mumkin. Shuning uchun baribir aviakassaga telefon qilib bilganlaringiz ma'qul, bunaqa narxlarni aniq narxini. Azizlar, siz bilan Jamshid Naimov bo'ldi, 24 soat TV kanali. Xayr, salomat bo'ling.